Domrobod xo'jalik mollar gipermarketida 3900 kvadratli joy sotilyapti. 4-chi qavatda bu bozorimizni o'zi 1-chi va 2-chi, 3-chi qavatlari stroy material bozor. Misol uchun kimdir shu sohada yurgan bo'lsa, kattaroq joy kerak bo'yotgan bo'lsa, 3900 kvadratli pomeshcheniye bu yerda bor. Yana qulay tarafi kimgadir agar 500 kvadrat, 1000 kvadrat kerak bo'lsa, unaqa bo'lib ham sotiladi. O'zi sizlarga ichkaridan bitta ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Xonalarini bu mana eskalatordan chiqurishimizni qavatimizga chiqishimizni bilan ko'rayotganingizdek open space misol uchun kimgadir agar katta kvadratura kerak emas 3900 kerak emas kimgadir 500 yoki 1000 kerak bo'lsa bemalol bo'lib bersa bo'ladi ko'rayotganingizdek joyi juda katta. Bo'tdi. Keyin undan tashqari eskalatorimizdan tashqari ikkita zinamiz joylashgan. Ikkita zinadan tashqari bo'lsa ikkita lifti joylashgan. Ko'rayotganingizdek, bo'tdi. Qavatimiz to'liq cho'pli pol qilingan bu yoqda. Undan tashqari chillerni sistemalari ulangan. Hozir ulanyapmasizlar ko'rsatib o'taman. Bo'tdi mana sovutish tizimlari ham ulangan ko'rayotganingizdek. Bu zinavizadan chiqurish yonida liftda joylashgan. Keyin bu burchagidan binoyimizni bu burchagidan ko'rinishi. Pastki qavatlarimizni 1-chi, 2-chi, 3-chi qavatlarimizni to'liq stroy material bo'yotdi. Agar kim shu sohada bo'lsa, katta territoriyada joy kerak bo'yotgan bo'lsa, showroom qilish uchun bitta idealli variant sotilyapti bu joyimizni. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yaman, joyi egalarini telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar. Yana qulay tarafi 500 kvadrat, 1000 kvadrat, 1500 kvadrat agar kimgadir kerak bo'lsa, bemalol mana shundan bo'lib olsangiz bo'ladi. Yo'lni yuzida joylashgan, bu yerda proxodimizda o'zingiz bilasizlar, juda katta. Telefon nomerlarini yozib qo'yaman, telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar.